Yozning jaziramasi barchani soya salqin joylarga chorlamoqda. Ayniqsa tog' va tog'oldi hududlarda joylashgan dam olish maskanlari aholi bilan har qachongidan gavjum. Bunday paytlarda bolalar yozgi dam olish maskanlari ota-onalarga farzandi uchun eng qulay joy hisoblanadi. Urgut tumanida tog'lar bag'rida joylashgan Chorchinor oromgohi ana shunday betakror tabiatga ega maskanlardan biri. 10 gektar hududni egallagan oromgoh ayni paytda yuzlab bolajonlarni o'z bag'riga olgan. Oromgohimiz 300 o'rinli bo'lgan bo'lib, bolalarimiz 4-chi davrada hozir 300 nafar bolalar sog'lomlashtirilmoqda. Bolalarimizni mazmunli, maroqli dam olishlari maqsadida Respublika bolalarni sog'lomlashtirishning tashkil etish departamenti tomonidan tasdiqlangan 12 kunlik dastur asosida 12 kun davomida bolalarimiz qiziqarli tadbirlar, harbiy vatanparvarlik, ona tabiatni asrash, sport shu kabi tadbirlar bilan mashg'ul bo'lib kelmoqda. Bolajonlarimiz har kunlik vaqtlarini, har bir soatlarini mazmunli o'tkazish maqsadida ingliz tili, sport to'garaklari, kompyuter to'garaklari, suzish shu kabi to'garaklar bilan bolajonlarimiz mashg'ul bo'lib dam olib kelmoqdalar. Turizm bo'yicha bolalarimiz o'zi dastur asosida turizm kunimiz belgilangan. Shu turizm kunida bolalarimizni xavfsizliklarini hisobga olgan holda shu atrofimizdagi yaqin tog' hududlariga chiqarib bolajonlarimizni turizm kunini tashkil qilib o'tkazib kelmoqdamiz. Hozirgi kunda 5-chi davra mavsumini o'tkazish mo'ljalidamiz. 5-chi davrada ham 300 nafar bolani qabul qilib, bolalarni sog'lomlashtirib, dam olishini tashkil qilib beramiz. 5 mavsumimizni tugatganimizdan keyin bu mavsumdan tashqari faoliyatimizda fuqarolarimiz uchun qulaylik yaratish maqsadida bu yerda dam olish maskanini tashkil qilish mo'ljalidamiz. Bunda endi sanatoriya sifatida foydalansak ham bo'ladi, dam olish maskani hisobida foydalansak ham bo'ladi. Bu 5 mavsum bolajonlarimizni xayrlagan, topshirgan ota-onalarga eslamon topshirganimizdan keyin qo'shimcha hisob bo'yicha ish faoliyatini davom ettirib boramiz. Oromgohda samarqandlik bolalar bilan birgalikda Toshkent, Jizzax va Buxoro viloyatlaridan kelgan o'quvchilar ham dam olib, ta'tilni maroqli o'tkazmoqda. Chorchinor oromgohiga keldim. Juda ham zo'r ekan. Hamma quvnoq, o'rtoqlar, do'stlarim orttirdim. Meni ustozlar mehribon, kitobxonalar bor. O'yni kitobxonada xohlagan paytimiz kitob o'qiymiz, o'ynaymiz, basseynda suzamiz. Maza. Hamma xushchaqcham ham juda zo'r oromgoh ekan. Ye qara, sizlar o'qigan kitob ekan. Dedilar, qariyalar bilganin, qariyalar bilmaydilar, qariyalar hech kimni xafa qilmaydilar. Bu yer menga juda ham yoqdi. Men mohir qo'llar va ingliz tili to'garaklariga qatnashyapman. Sharoitlari zo'r qilib berishyapti. Ovqatlari ham mazali. Yoz kunida juda ham issiq bo'lsa ham, bu yerda salqin, hamma joy daraxtlar bilan to'la. Basenlarda o'z vaqtida cho'milamiz. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi qoshidagi bolalarning dam olishi va sog'lomlashtirilishini tashkil etish departamenti viloyat boshqarmasidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilgi mavsumda viloyatdagi 16 ta oromgohda 9600 nafardan ortiq bolani sog'lomlashtirish va dam oldirish rejalashtirilgan. Ayni paytga qadar 6685 nafar bolajon oromgohlarga jalb qilingan.